Assalomu alaykum. Hozir sizlarga Han Travel turizm agentligining manzili haqida batafsil tushuntirish beraman. Orqamda Tashkent City Mall joylashgan. Alisher Navoiy hamda Abay ko'chalarining kesishmasidamiz. Bu yoqda Bon va 30 metr yuqoriga yurishimiz bilan bizning ofis joylashgan. Sizga qulay bo'lishi uchun ofisimiz shahar markazida joylashgan. Manzilimiz Alisher Navoiy ko'chasi 22-uy yoki Yandex xaritada Han Travel deb topishingiz mumkin. Aytgancha 50% gacha bo'lgan eksklyuziv turlarni olishni istasangiz, sizni albatta ofisimizda kutib qolamiz.